Hey yo, hammaga do'stlar. Biz uzoq tanaffusdan so'ng YouTube'da video olishda davom etmoqdamiz. Unmatchable Boys bo'lib biz qaytdik. Hey yo, hammaga do'stlar, 1-8 finalda play-off bosqichida World Cup jahon chempionatida Portugaliya va Ispaniya to'qnash kelmoqda va biz bugun shularni o'ynatib ko'rmoqdamiz. Bu o'yin World Cupga bog'liq emas, просто FIFA Mobile'da nima bo'larkan, shuni ko'rmoqchimiz. Agar sizlar joylashib olgan bo'lsangiz, biz bugungi videoni boshladik. Mana Thiago gigant bilan Leo Messi Kichkinaroq. Lilliput. Ja, Lilliput emas, 1,70 mi shunaqa bo'yi. Do'stlar, qaranglar, akkaunt it bo'lib ketgan. Do'stlar, agar Messi bo'yi nechaligini bilsanglar, kommentda yozib qoldiringlar. Va Igor Thiago devi ham. 120. Yo'q, Igor Thiago dev emas. Просто Messining bo'yi pastroq. Yo'q, Igor 3-2-1 bugungi video boshlandi. Dev. Safe. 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 Mana ikkinchi marta shunaqa pas bera olayotgan. Safe. Safe. O'zi o'yin endi boshlandi, qanaqa? Voy. Qo'llaring ey. Udo, udo. Ben ololmay deb patga tashlab yuboribman. Patga zarba bo'lib ketdim. Bo'ladi-da, katta bo'lib bo'lmagan. O'zidan. Rikoshet qilib yubordi Udol. Udol shunaqa. Ela fica bolada quando ela saca as amigas. Porque quando vai, bo, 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 ela Ura olmaganimda do'stlar endi bilmasdim. Urolmaganda endi do'stlar endi bilmasdi ekan. Nimani bilmasdingiz? Uy, gol, gol, gol. Hey, Akrobat, akrobat. Hey, yo. Gusanov. Duve eplolmay qoldi. Husanov eplolmay ketdi. Husanov emas. Husanov to'xtagan keldi. Ay, o'zi Nima cho'zib yubordim. Gol bo'lardi agar bu pas. Bu zarba gol bo'lardi. Ham noqulay to'xtatib qoldi, ham o'zim cho'zib yubordim. Nimalar qilyapman? Husanovga beryapsan, qo'rqqaningdan. Husanov aka, iltimos, o'yinchilarimni o'tkazib yuboring. Ya, hey, talpa. Nima talpa? O'tkazmaydi Husanov. Udol. Ey, qaralaring, ey. Husanov yetib keldi mana. Husanov yetib keldi mana shular yaxshi. Bu mana talpa. Messi o'rab olishdi. Husanov. Chida olmadi. Chida olmadi. Ey, o'yinchilar qaytdi. Mana. Ya bo'ldi. Birinchi taym tugadi. Tarkiblarda o'zgarish bo'ladi do'stlar. Bo'ladi. Bo'ladi, bizda ham bo'ladi. Mana Neymar Junior everybody. Keyin Phil Foden tushdi. Firme, firme, fogo, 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 pisa, pisa, pisa. Eng yaxshi o'yinchilarni Do'stlar, bilsanglar kerak. Kim tushganini ham 120 Neymar Junior kelgan. Do'stlar, kim tushganini ham bilsanglar kerak, ko'rdinglar. Yo'q, men ko'ra olmay qoldim. Kim edi? Messi uxlabdi. Messi? Do'stlar, mana qotib qoldi. O'shaning uchun Messi boshqara olmay qoldim. Messi emas. Ish. Voy. Qotib qoldim menda yana. O'zimda bo'lyapti agar. Give me Messi or Ronaldo. Offside, offside, ana. Shunda ham olib chiqdi. Shunda ham olib chiqdi. Chigit deb formasiga Offsideligini bildim tepmam. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, Bo'lmas, bo'lmas. Ko'rmaydi. passo bem solto. Na festa do fim de semana. Ikkinchi De semana. De semana. Fermingu, Fermingu, bu Fermingu. Ey, men qo'rqyapti lekin, ey. Mana yiqityapti, shtraflab bermaydi. Voy, men o'ynamay turamanmi deymanda. Endrik. Kubarsi, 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 Kubarsi. Otishini qaranglar, ey. Ey. Husanov. Qotma, ey, qotma tur, ey. Voy, do'stlar, buzilib ketdi. Meniki ham buzilib ketdi. Qotyapti nega? Voy, mana. Чё-то alunda muammo. Muammo. Nima u anu? Ey, out ekan, out ekan. Ha, out. U mana ishlab ketdi. Ey, Manda muammo bo'ldi. bekorga Manda xursand muammo bo'libman. bo'ldi. Manda muammo bo'ldi. Voy. Bekorga xursand bo'libman. Yo, bo'ldi, mana ishladi endi. Endi zo'r ishladi. Bu yoqdan tepgan zarbasi shuncha chiqdimi? Do'stlar, bitta ugul mana Husanov akaga beramiz. Tiago, tiqilmay tur. Day, shu bitta hujumga qo'yib bering. Gol, gol, gol. Ha? Tiago. Ha, bo'ldi. Do'stlar, biz Bugun o'zimiz, ha, Ferminlar kuni bo'ldi. biz o'zimiz o'ynatib ko'rdik. Kurtuva ham dahshat seyfla qildi. Biz o'ynatib ko'rganimizda Portugaliya 2-1 hisobida Ispaniyani mag'lub etdi. La vida, Fermin Lopez ikkita gol, ikkita pas. Sandra Fermin bitta gol. Do'stlar, boshqa zo'r o'yinlar bo'ladi. Sizlar like va komment, obuna, подписка qilib tursanglar, shunaqa videolar chiqadi. Do'stlar, sizlardan iltimos, iltimos. 500 ta obunachi. Obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar, 500 ta bo'laylik. 468 tadan bittada 500 ta bo'laylik. 468 ta obunachi yig'ildi. Mayli. Bizni shuncha odam kuzatib boradi, lekin ko'pchilik obuna bo'layotgani yo'qda. Hammasi obuna bo'lsa agar, biz вообще 1000 ta bo'lib ketardik. Bugungi video tugadi.